21 noyabr, 11:35. Assalomu alaykum hammaga. Har doimgidek bozorimizni ochib oldik. Assortimentlar o'ta kenglar o'zimizda. Bir boshdan tanishtirib o'taman. 36 dan 40 gacha размер. Pullar скидка to'layapti. Soni cheklanib qoldi. Bularni 60 mingdan скидка ga qo'ydik. Mana bular bor. 37 dan 42 gacha размер, 6 talik. Assortimentlar o'ta go'zal. Bunaqa pullardan yasalgan. Подошва lar литовой bo'ladi. Ikki xil подошва bor. Bu подошва bor, bu подошва bor. Makasima bor. 53 ming. Buni ham ishlab qo'ydim. Bu ham 45 ming. 37 41 размер. Ko'p. Velikan chiqqan. 37 42 размер. Bu подошва или bu подошва. Bu ham velikan 38 42. Bu 5 talik, bu 6 talik. Bu o'zimizdan, bu брачка larning sanidan eslar.